Ikkinchi kursda 90 ga olib chiqaman. 595 ming yurgan Damas, почти 600 ming yurgan Damas. Karburatorni qilyapmiz. Akalar, kecha negativlar juda qattiq bo'libdi. Qalbimga ozor bergan narsa gaplar gapiribdi. Bu karburatorni qilgandan keyin mashina qiynaladi, ikkinchi kursga chiqmaydi, tablosi almashgan, juda ko'p negativlar bo'libdi. Akalar, mana shu mashinani karburatorni mana chiroyli qilib qo'yganmiz. Tomosha qilib turing. Ikkinchi kursda 90 ga olib chiqaman. Mana o'zini заводской shu tablosida tomosha qilib turinglar. Tablo hech qanaqa buzuq-muzuq emas. Kechagi 85 ming yurgan Damas ham yangi Damas. Tomosha qilib turinglar, akalar. Akalar, mana birinchi kursda. Ikkinchi kursga oldik. Уже 80 ga ham mana o'ylanmay bossangiz tortyapti. Shunday bosib 3 ga oldim mana. Bo'ladida, akalar, ey! Hammanglarga rahmat, подписка bosingizdan chiqmasin, qo'llab-quvvatlab turinglar. Yaxshi kayfiyat. Charchamanglar.